Jinim, tinchlik nima bo'ldi? Ey, so'rami. Eturing nima bo'ldi? Birinchi uchragan odamga hamma narsani eturmayman-ku. Balki menga yetsiz, azgincha yengil tortarsiz. Mayli. Ishoning, hech shu erim bilan chiqisha olmadik. Ertayu kech urushaveramiz. Umuman mehr bermaydilar. Men odami boriga ham yo'g'iga ham chidadim. Ishoning, faqat meni pulimga yashaydilar. G'irt bekorchi. Oxiri chidolmay chiqib ketdim. Taqdirni qarang. Men ham hozir uydan xotin bilan urushib chiqib ketdim. Na bir yetganim nima qiladi? Ovqat qilishni ham bilmaydi. Kiyimimni kuydirib yuborgan ham bir ikki marta. Oxir chidolmadim. Xotinimni haydab yubordim. Yuring, xohlasangiz kofe ichamiz. Mayli. O'z qilib o'tiru. Iye? Voy. Dilsho? Doniyor aka? Men sen qachon pulingga yashadim? Qachon men fikrlaringizni kuydirib yubordim? Men sen haydab yubordim hozir uydan. Hech ham qaysi xotiningiz bilan adashtiryapsiz meni? Men o'zim chiqib ketdim, xo'pmi? Nima qotiribsan bu yerda? Siz nima qilyapsiz bu yerda? Ha, boshqa xotin qidirib kelgansiz, to'g'rimi? Aka, qarayman buni. Hamyoqqa kel. Yuring.